Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ixlosmandlari. Bugun sizlar bilan men yana Umidjon, Umid Rashidov YouTube kanalida. Bugungi video roligimiz mana shu yer tandir qanday o'rnatilishi, tartiblari va bitgan holatlarini sizga syomka qilib ko'rsatib o'tib ketaman. Yer tandirimiz o'rnatish sharoiti mana orqasida 7 tadan to 9 tagacha g'isht qo'yiladi. Oldida bitta g'isht qo'yamiz. Buni hammasi tandirga bog'liq. Ba'zi tandirlarimiz qorinli tandir bo'ladi, ba'zilari uzunchoq tandir. Mana bu ko'rib turganingiz ham uzunchoq tandir, shuning uchun orqasiga 8 ta g'isht qo'yildi. Keyin asosiy qo'yilish sharoiti non yopadigan ayol yoki kim bo'lishidan qat'i nazar uy bekasini o'zini 7 ta yoki 8 ta g'isht qo'ygandan keyin kep bir marta ko'rish kerak. Qo'li bemalol orqagacha yetsin. Agar yetmasa yana bitta g'isht qo'yilsa, orqasi oldi tomonga chiqib keladi. Xuddi shunday tartibda o'rnatiladi. Mana bu atrofini ko'rib turganingizdek loy suvoq qilish kerak. Kuloliga beton bo'lmaydi, beton qizib ketishi mumkin. Shuning uchun xuddi mana shunday qilib loy shivaladi. Hamda mana oldi tamom to pastga teshigiga qadar tayin loy shivalgan. Hozir bu yerda ustidan yana shkatorka qilganmiz. Mana ichkari tomoni o'zi yana ko'rsataman yorug'roq qilib. Mana ichkari tomoni ham g'isht terilgan joyi kuloligacha polni loy shivalgan. Samon loy bu. Xuddi mana shunday qilsangiz tandir qizishi hamda issiqlikni yaxshi ushlab turadi. O'z nasib bo'lsa buni abetdan keyin yana olov qo'yib oqartiramiz. Qayerdan tandirni olsak egasidan so'raymiz. Ba'zilar aytadi, pramoy olov qo'yib oqartiringlar deydi. A ba'zilari bir kun tutatinglar deydi. Mana shu o'z ko'rib turgan tandiringiz ham kecha kechqurun olov qo'yib, olov emas, tutun tutatib mana hozirga o'chgan. Nasib bo'lsa abetdan keyin olov qo'yib oqartiramizda shirin shirin nonlarni yopgan videolarni ham chiqarib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna podpisatsiya tugmasini va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Videolarimiz yoqib borayotgan bo'lsa, like tugmasini bosing. Hammaga katta rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan ham foydali, yaxshi videolar chiqarishda davom etamiz.